Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi onlayn darsimizni murakkab guldoshlar oilasiga kiruvchi begonliklar mavzusida olib boramiz. Bugungi mavzuda o'rmonchi kakra to'g'risidagi ma'lumotlarni sizlarga taqdim etaman. O'quvchilar oilasiga mansub ko'p yillik o't. Kakraning vatani Markaziy Osiyo bo'lib, Afrika qit'asidan tashqari deyarli butun mintaqalarda, ayniqsa Rossiya, Ukraina, Qozog'iston, Janubiy Gruziya, Ozarbayjon, Qirg'iziston, Tojikiston, Armaniston va Turkmaniston davlatlarida keng tarqalgan. So'nggi yillarda sudralib yuruvchi kakra bizning vatanimiz uchun ichki karantin obyekti hisoblanadi. Sudraluvchi kakra haddan tashqari kuchli zarar keltiruvchi begona o't. U ekinlarning hosildorligi va sifatini pasaytirib yuboradi. Kakra urug'i bilan ifloslangan don qayta ishlanganda achchiq ta'mli bo'lib qoladi. Bundan tashqari, o'simligimiz ko'plab alkaloidlar to'plagani bois u bilan ifloslangan pichanlarimiz bilan boqilgan qishloq xo'jalik hayvonlari zaharlanish holatiga tushadi. Kakrali pichan ayniqsa otlar uchun xavfli hisoblanadi. U bilan ovqatlangan sigir suti ta'mi buziladi. O'simligimizning bo'yi 20-40 cm-gacha boradi. Poyasi shoxlangan, tik o'suvchi bo'lib, uning ildiz sistemasi kuchli va murakkab tuzilishga ega. Asosiy ildiz, ya'ni o'q ildizdan tarqaluvchi yon ildizlar gorizontal cho'ziladi. Ular vertikal ikkinchi tartib ildizlarni hosil qiladi. Vertikal ildizlar esa yuqoriga qarab o'sishni boshlaydi. Ular yangidan yangi kurtaklar hosil bo'ladi va yer usti poyalari rivojlanishni boshlaydi. Barglari o'tiroq, yaxshi ifodalangan, patsimon tomirlangan, qisqa tuklar bilan qoplangan, 5-10 cm uzunlikda. Gullari ikki jinsli, 5 a'zoli. Boshoqsimon to'pkilda, savatchasimon to'pkilda joylashgan bo'ladi. Novdaning uchida hosil bo'ladi gullari. Urug'i teskari tuxumsimon, uchlari ponasimon qisqarib boradi. Yapaloq, silliq, soxta mevachida hosil bo'ladi. O'simlikning gullashi va meva hosil qilishi may, iyun oylariga to'g'ri keladi. Urug'i iyul oylardan pishib yetila boshlaydi. O'rmonchi kakra savatchasi va urug'i karantin tekshiruvidan bug'doy doni, zig'ir urug'i va boshqa ekinlar bilan birga uchraydi. Bu o'simligimiz 30-80 ming donagacha urug' hosil qiladi. O'simlik urug'i ildiz o'simtalari va ildiz bachkilari bilan ko'payadi. O'rmonchi kakrani yo'qotish uchun agrotexnik kurash choralari asosiy hisoblanadi. Bunda almashlab ekish, tuproqqa yaxshi ishlov berish kabilar o'z o'rinda bajarilishi tavsiya etiladi. Bugungi mavzuyimizning asosiy qismi shulardan iborat edi. Hurmatli talabalar, mavzularimizni diqqat bilan kuzatib borishingizni so'rab qolamiz. Bundan tashqari, karantin qoidalariga doimo amal qiling. O'zingiz va yaqinlaringiz sog'lig'i uchun befarq bo'lmang. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'ling.